Assalomu alaykum, azizlar. Bugun обзор imizda ana shunaqa jaydaricha uchastok, lokatsiyasi вообще zo'r. Kolxoz bozor, бетонка va Titanic заправка miz. 6,5 sotix jaydaricha uchastok. Обзор ni qilamiz. Ayvon, darvozaxona kamerasi bor. Darvozaxona kirganimizda o'ng qo'limizga санузел. Двухконтурный котел, birinchisi ikkita двухконтурный котел mavjud. Uyimizga yuvinish xonasi, darvozaxona, azizlar, va zalga kiramiz. Zal xonasi, uchastkamiz 6,5 sotix, полный plita bosgan uchastkamizga bir qavatli g'ishtli, azizlar. Zal registrlari bor, azizlar. Ikkita двухконтурный котел, ikkita komplektdan iborat. Hozir birinchi komplekt va ikkinchi komplektda o'tamiz, azizlar. Xo'p. Garderob qilgan akaxonamiz. Bu yer кухня, oshxona. Kadastrlari bor. 6,5 sotix. Xo'p. Малый zal, спальный. Плановый komplektimiz tugaydi, azizlar. Ikkinchi komplektga o'tamiz. Hovli, ayvon qilgan. Xo'p. Xo'p. Azizlar, hovli, o'ng qo'limizga ayvon, terrasa qilgan, uzun terrasa. Bu yerga yana bitta двухконтурный котел yana bitta qo'yilgan va uchta xona mavjud. Ha, aytgancha podvali ham bor. Ikkinchi komplektimizning tagi 100% podval, azizlar. Jaydaricha uyimiz remont qilingan. Remontga talab emas. Xo'p. 1, 2, 3 ta xona. Спальный xona va ana bu ayvonimiz. Ana bu uzun terrasa, azizlar. Va yana bitta podvalimizga vход. Mana bu, azizlar, ikkinchi котел, ikkinchi qismini isitadi, azizlar. Xo'p, ana bu uylar remontdan chiqqan, краска qilingan, pollari remont qilingan, hech kim hali yashamagan. Pardalar даже osmagan. Remontdan keyin. Xo'p, azizlar, 6,5 sotix joydaricha uchastok. Mana bu yerda gulzorlar akaxonamiz obod qilganlar. Tovuqxonami? Ana bu yerga tovuqxona, azizlar. Har kun домашний tuxumcha bor, azizlar. Katta 6,5 sotix uchastok. Lokatsiyasi, azizlar, бетонка yo'li, Titanic. Titanicdan keyin birinchi поворот, birinchi проезд. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi, azizlar, 120 ming dollar. Tazorchasi bor. Telefon qilinglar, baraka qilinglar. Всех от души уважаю, премиум mulk.